Turkistonda yoki O'rta Osiyoda nimalar bo'lmoqda? Assalomu alaykum do'stlar. Instagram tarmog'ida yana suhbatdamiz. Har kungi suhbatlarimiz davom etadi. O'rta Osiyo, Markaziy Osiyo yoki bizning o'zimizning nom bilan Turkiston yoki Mavaraun Nahr nimalar bo'lmoqda? Siyosiy voqealarni va avvalo Qirg'izistonda bo'layotgan voqealarni aytamiz. Tandem deyilgan narsa, tandem 2 yoki 3 kishining agar siyosatda bo'lsa, sheriklik bilan bir davlatni yoki bir joyni boshqarish aytiladi. Tandemlar aytdik, o'z vaqtida bor edi. Putin Medvedev tandemi, Erdo'g'an Abdulloh Gül tandemi va o'zimizda mana hozir shakllanayotgan Saida Mirziyoyeva va Komil Allamjonov tandemi. Turli sabablar bilan, bu siyosiy sabablar yoki boshqa sabablar bilan shunday tandemlar, ya'ni ikki boshli boshqaruv shakli o'rtaga chiqadi. Qirg'izistonda shunday edi. Nimaga shunday bo'ldi? Bundan oldingi prezident Jeenbekov ag'darildi va bu ag'darilishda mana hozirgi prezident Sadir Japarov va ishdan olingan, 2 kun oldin ishdan olingan Qirg'iziston xavfsizlik kuchlarining rahbari, boshlig'i Qamchibek Tashiyev ikkalasi muhim rol o'ynagan. Jeenbekovning ag'darilishida shundan keyin tandem bo'ldi. 5 yil birga ishlashdi. Lekin bu kimgadir yoqmadi, nima uchundir yoqmadi. Turli sabablar aytilyapti. Masalan, Tashiyev juda yaxshi ishlar qildi, adolatli ishlar qildi. Sadir Japarovning ta'biri bilan aytganda aytdiki, uyushgan jinoyatchilikni yo'q qilish, unga qarshi kurashish, korrupsiyaga qarshi kurashishdan osonroq ekan. Ya'ni korrupsiyaga qarshi kurashish uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashishdan qiyinroq ekan dedi Sadir Japarov. Ya'ni Sadir Japarov bilan Qamchibek Tashiyev asosan shu 5 yilda Qirg'izistondagi uyushgan jinoyatchilik va korrupsiyaga qarshi kurashishda ancha muvaffaqiyatlarga ham erishishdi, buni ham aytish kerak. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra 4 milliard dollar davlat xazinasiga qaytarilgan. Ya'ni o'g'irlangan pullar, korrupsiya bilan, uyushgan jinoyatchilik, poraxo'rlik, tanish bilish, xullas talon-taroj qilingan pullar bilan katta pullar Qirg'izistonga, 4 milliard dollar. Har yili 1 milliard dollardan qaytarish. Lekin bu tandem ham buzildi. Putin, Medvedev yoki bo'lmasa Erdo'g'an, Abdulloh Gül tandemi buzilgan kabi. Endi ularga to'xtalmaymiz, lekin Qirg'izistonda nima gap buzildi? Bunga ham turli sabablar aytilyapti. Avvalo bu yerda Putinning roli bormi? Albatta bor yani. O'sha kuni kechqurun 10, ya'ni 2 kun oldin Tashiyev ishdan olingan kun Sadir Japarov Mirziyoyev bilan gaplashdi. O'rta Osiyoda yoki Turkistonda Putinning odami kim? Mirziyoyev. Yani. Eng yaqin, eng muhim odami. Bu bitta dalil. Ikkinchisi, Tashiyev mana shunday poraxo'rlikka, korrupsiyaga qarshi kurashganligi uchun Mirziyoyevga ham Putinga ham yoqmadi degan bir fikr, nazariya. Bu ham to'g'ri yani. Chunki boshqa xalqlar buni ko'rib turgan edi. Uchinchisi, o'zi tandem bilan boshqaruv bo'lmaydi. O'zbekchasi shu. Bir qozonda 2 qo'chqorning boshi qaynamaydi yani. Rahbar bitta bo'lishi kerak. Va 4-chi sabab, mana prezidentlik saylovi kelayotgandi. Qirg'izistonda vaqt bo'ldi, ya'ni 5 yilda bir saylanadi deb konstitutsiyani o'zgartirgan. Yana yil saylov bo'lishi kerak edi. Tashiyevning atrofidagi odamlar Tashiyev nomzod bo'lishi mumkin degan gaplarni aytdi. Xullas, Tashiyevni ishdan olish kerak edi, chetlatish kerak edi, chetlatildi. Putinning deylik ahamiyati bor, roli deb
aytmoqchi emasman. Mirziyoyevning ahamiyati bor. İçki siyosat Qirg'izistondagi Sadir Japarovning o'zi demak bundan keyin yakka hokim bo'lishni istaydi va hokazo. Shu sabablar bilan tashrif chetlatildi. Nima bo'ladi? Qirg'izistonda ko'p bo'lgan voqealar bular davlat to'ntarishi, yani hukumatni ag'darish bo'lishi mumkinmi? Mumkin yani. Buni istisno qilib bo'lmaydi. Bu tashrifning demak nima qilishiga bog'liq. U hozircha bayonot berdi, yani men kasalxonada edim, Germaniyada davolanayotgandim. To'satdan meni ishdan olishdi, xabarim ham yo'q edi. Menga o'sha xavfsizlik tashkilotidagi rahbarlar, xodimlar bilan xayrlashga imkon berilmadi degan biroz norozilik ohangda gapirdi, lekin hamma prezidentning aytganlarini qilish kerak, qonunga bo'ysunish kerak, davlatga hammamiz xizmat qilish kerak degan gaplarni aytdi. Bo'ladimi yo'qmi bilmaymiz. Qirg'izistonda bunday voqealar to'satdan bo'ladi. Yani. Hukumatni ag'darish to'satdan bir guruh ko'tariladi. 10 minglarcha, 100 ming ko'p bilan odam boradi, Bishkekda ag'daradi hukumatni. Bu Asqar Akayev paytida ham bo'ldi, undan keyingi prezident vaqtida Bakiyev vaqtida ham bo'ldi, Jeenbekov vaqtida ham bo'ldi bu ishlar. Yani bular bo'lmaydi deb bo'lmaydi. Xo'p, agar u bo'lmasachi, Qirg'izistondan olingan demak xabar, Qirg'iziston parlamentining raisi ham iste'foga chiqarildi. Xullas hozir hokimi mutlaq Sadir Japarov qoldi. O'zining odamlarini zudlik bilan joylashtirilyapti, tozalayapti. Kim ovoz chiqsa borib militsiyasi, politsiyasi chaqirib so'roq qilyapti. 75 kishi imzo bergan. Prezidentlik saylovi muddatdan oldin bo'lsin deb ular hozir so'roqqa tortilyapti. Ya'ni Sadir Japarov Mirziyoyevning izidan boradigan. Ya'ni Tojikistondagi hokim mutlaq Rahmonov yoki Turkmanistondagi hokim mutlaq Otabola Berdimuhamedovlar, hatto Rossiyadagi unchalik diktator bo'lmasa ham diktator bo'ladigan bo'lyapti Qirg'izistonda, mening taxminim. Nimaga? Davlat o'zi asosan qonunlar, konstitutsiya bilan ishlash kerak. Davlatda asosiy muhim o'rinni boshqaruvda parlament, ya'ni Jo'g'ari Kengash deyiladi-ku bizda Oliy Majlis. Hozir Qozog'istonda shu gap aytildi, ya'ni. Qozog'istonda To'qayev aytayaptiki, biz diktaturadan voz kechib, super prezident diktaturasidan voz kechib, prezident respublikasiga aylantiryapmiz. Parlamentni sudni kuchaytiramiz. Bu bo'lishi mumkin. Qozog'istonda bo'lishi mumkin, lekin O'zbekistonda yoki Qirg'izistonda bu bo'lmaydi hozir. Qirg'izistonda mana shunday Sadir Japarov hokim mutlaq super prezident bo'lib, saylovni o'tkazib oladi. Bir 70% ovoz oldim deydi. Undan keyin Mirziyoyev va Putinning yo'lidan ketadi asta-sekinlik bilan. Ammo qancha vaqt ketadi, buni ham aytish qiyin. Endi davlat qanday boshqarilishini aytdik. Davlatning konstitutsiya va qonunlarga ko'ra boshqarilishi kerak. Xalqning e'tiqodiga ko'ra, iymoniy, adolat, ma'rifat ko'p narsalar borda davlat. Lekin davlat siyosiy tashkilot bo'lgani uchun konstitutsiya va qonunlarga ko'ra boshqarilishi kerak. Bu yerda markaziy vazifani o'sha kengash, parlamentda bo'lishi kerak. Parlament tizginlab turishi kerak prezident. Parlamentda o'sha qonun bo'lishi kerak. Prezidentni iste'foga chiqaradigan Janubiy Koreya shaklida bo'lishi kerak, agar aytadigan bo'lsak. Parlament, muxolifat, qonunlar va jamoatchilik, matbuot hammasi erkin bo'lishi kerak. Shunda prezident o'z bilarmonchilik qila olmaydi, davlatni boshqaradi. Janubiy Koreyada prezident davlatni boshqaradi, hukumatni ham boshqaradi. Lekin diktatorlik qila olmaydi. Bu yerda parlament kuchli, matbuot kuchli va hokazo prezidentni iste'foga chiqarish imkoni bo'lishi kerak. Unga impeachment deyiladi. Kuchli parlament impeachment qoidasi bilan prezidentni iste'foga chiqarish qoidasi bilan birga bo'lishi kerak.
Shunda qonunlarni, konstitutsiyaning bajarilishini ta'minlash mumkin bir tarafdan, ikkinchi tarafdan diktaturaga yo'l qo'yilmaydi. Chunki saylovlar erkin bo'lganligi uchun, muxolifat bo'lganligi uchun mana shu Janubiy Koreya deylik davlat boshqaruvi usulidir. Shunday bo'lish kerak. Bo'lmasa nima bo'ladi? Bo'lmasa bittasi chiqadi prezidentman deb hokim mutlaq diktator bo'ladi, hamma yoqni rasuvo qiladi O'zbekistondagidek. Hamma korrupsiya bo'ladi, paraxo'rlik bo'ladi, tanish bilishchilik, qarindosh urug'chilik, qonunlar ishlamaydi, xalq qashshoq bo'ladi, hamma yoq o'g'irlik, mana shunday tartibsizlik davlatning davlatligi nomi qoladi, ya'ni davlat bo'lmaydi. Men endi bu yerda aytmoqchi bo'lgan fikrim, bunga qanday erishiladi? Albatta xalqning faolligi, siyosiy faolligi bilan erishiladi. Bu yerda 3 ta kasb egalarining nihoyatda katta o'rni bor yani. 3 ta kasb egalari. Birinchisi jurnalistlar, ikkinchisi prokurorlar, uchinchisi deputatlar. 3 kasb egasi haqiqatdan vijdonli, kuchli, o'zining deylik g'oyasiga qattiq turadigan, xalqini, davlatini o'zining hayotdan ham yaxshi ko'radigan bo'lsa, juda katta ishlarni qilish mumkin. Jurnalist degani o'zi jurnal degani o'zi ma'lumot to'playdigan degan. Abduhamxon rahmatli zamonda jurnal deganda, jurnalist deganda o'sha maxfiy tashkilotning ma'lumot to'playdigan josuslarim deydi. Jurnalistning bir ma'nosi josus degani, ma'lumot to'playdi chunki. Lekin jurnalist hozirgi tushunchalar faqat ma'lumot to'plamaydi, xabar tarqatadi, ma'lumot to'playdi, xabarni tarqatadi yoki uni tahlil qiladi, xalqqa tushuntiradi. Mana shunday mustaqil jurnalistlar kerak. Qayerda? O'zbekistonda bo'ladimi, Qozog'iston, Qirg'izistonda, qayerda bo'lsa ham. Ya'ni jamiyatni yaxshilik tomonga, adolat tarafga, davlatni boshlash uchun juda ko'p haqiqiy jurnalistlar bo'lish kerak. Hech narsadan tap tortmaydigan, haqiqatni, adolatni ayta oladigan, xalqni boshlay oladigan. İkincisi prokurorlar, bulardan chiqishi qiyin edi. Prokuror qonunni nazorat qiladi degan, yani konstitutsiyaning, qonunning qoidalarining bajarilishini nazorat qiladi degan prokuror. İtalya'da mafiyadan qutulish jarayonida 1970-80 mustaqil jurnalistlar, mustaqil prokurorlar va mustaqil deputatlar juda katta rol o'ynagan. Hech kim bo'lsa, mafiyaga ham, hukumatga ham, davlatga ham mustaqil jurnalist, mustaqil surishtiruv olib borgan, mustaqil prokuror, mustaqil surishtiruv olib borgan va jinoyatchilarni mafiya bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, hammasini yo'q ostidan olgan va mustaqil deputat butun parlamentni o'g'atib turgan. Bir nechta, 10 ta, 20 ta bo'lsa, O'zbekistonda 250 deylik hozir qancha, shunga yaqin bo'lsa kerak. Qonun chiqaruvchi va senatlar bilan birga. Shularning ichida 25 ta agar mustaqil deputat bo'lsa, ovozi chiqadigan, yani haqiqiy vijdonli. Butun demak Oliy Majlisni, parlamentni o'zining orqasidan ergashtirish mumkin, xalqni ham ergashtirish mumkin. Bu albatta siyosatchilar, muxolifatchi siyosatchilar ham bo'lish kerak. Shu deputat deganda u siyosatchi bo'ladi, muxolifatchi deputat bo'lmasa ham shunday muxolifatchi siyosatchilar bo'lish kerak. O'zbekistonda Xidirnazar Allohqulovga o'xshagan mustaqil siyosatchi, hech bir shaklda diktaturaga, uning qonunsizliklarga bo'ysunmaydigan, konstitutsiya va qonunga bo'ysunadigan. Mana shunda davlat konstitutsiya bilan, qonun bilan, parlament bilan boshqariladi, adolat ta'minlanadi. Prezident diktator bo'la olmaydi. 3 ta kasb egalarida juda katta mas'uliyat va imkoniyatlar bor. İmkoniyatlar bo'lmasa, masalan, jurnalist aytishim mumkin, qanday imkoniyat bor? Bugün haqiqatni aytsam meni qamab qo'yadi. Lekin mas'uliyat bor, aytishga majburdir. Haqiqiy jurnalist bo'lsa, ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi. Faqat haqiqiy ma'lumotlarni to'playdi, xalqqa yetkazadi va kurashadi o'sha haqiqat uchun. Xuddi shunday prokuror ham, xuddi shunday deputat ham. Shunda davlat boshqaruvini Janubiy Koreyadagidek xalqning manfaatiga qaratilgan. To'liq bo'lmasa ham bular endi haqiqiy deylik bir adolat davlati emas. Bular o'sha demokratiya deyilgan xalq boshqaradigan yoki bo'lmasa
xalqning istagi bilan boshqariladigan, xalqning vakillari boshqaradigan. Musulmonchilikda ham asosiy demak qonunlar, Allohning hukmlari, qonunlar deyilsa, ayni paytda yana islomda ham, musulmonlar orasida ham haqiqatni aytadiganda bo'lish kerak edi. Umar radhiyallohu anhu yoki bo'lmasa Umar ibn Abdulaziz. Bular haqiqat, adolat, iymon tarafida turganda. Odamlar Umar radhiyallohu anhudan o'zidan qo'rqmagan. Odamlar Umar radhiyallohu anhu Allohdan qo'rqqani uchun qo'rqishgan. Mana shunday iymonni, e'tiqodni kim bo'lsa ham, oddiy musulmon shunday bo'lishi kerak, rahbari ham shunday bo'lishi kerak, jurnalisti ham shunday bo'lishi kerak. Vakil deyilgan deputati ham yoki bo'lmasa qonunni himoya qiladigan bir shaxs, prokuror ham shunday bo'lishi kerak. Mana shunda jamiyat o'zgaradi. Shunday suhbat edi, suhbatlarimiz davom etadi. Har doim sog' salomat tomon bo'linglar.